to'xta. Menga nima xarakter ko'rsatyapsan? Yoqmayapti menga nag'malaringiz. Yana nima bo'ldi? Onam rozi emaslar, to'yimizga borib rozi qilishingiz kerak onamni. Onang rozi qilsan bo'ldimi? Ha. Onang qayerda hozir? Ishxonalariga. Bo'ldi, bor gaplashaman, qoch. Rozi qilasizmi? Ha. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, o'tiring. Bu rohat turar joy majmuasi siznikimi? Ha, meniki. Rostdan. Ha, hozir ikkinchi obyektni boshlagan biz. Shu ikkinchi obyektimizni yilni oxirigacha qurib bitkazamiz. 1 yildan 2 yilgacha foizsiz o'zini tan narxini bo'lib to'lashga ham beramiz. O'zi qizim yaxshi ko'rasizmi? Ay, yaxshi ko'raydim. Hozirchi? Hozir bilsam undan ham chiroylisi bor ekan. Kim? Onasi. क्योंकि तुम ही हो Ha? Qizimga nima deymiz endi? Qizingiz yoshli, o'ziga bitta boshqa topadi. Menga sizdan boshqasi kerak emas. अब तुम ही हो Keling. Sangri onam bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. O'zing aytding, Guli. Onam rozi qiling deding, rozi qildim. To'g'rimi, jonim? Nima, jonim? Menga qara, Guli. Men onangni yaxshi ko'rib qoldim. Qanaqasiga yaxshi ko'rib qolasiz? 2 yil men siz bilan gaplashgan, ona nima bo'lyapti bu yoqqa? Bo'ldi, dadangga baqirma, bor uyga ket. Haqiqatan ham bor, ket, dadangga baqirma, ket. صدات صدات نکنم عزیزم جانم